Kimden mi sual var bize? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hop. İmam kıraatta çok da kaldı da bir tek başka arkada gelmeden kıramayı alan mı da verdi? Lokma. İmam, imam bu şey lokmanı almasa o adamın namazı bozulur. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala Resulillah. Savol imom namozda qiroati kelmay qolsa, orqadagi odam luqma bersa, imom o'sha luqmani olmasa, luqma bergan odamni namozi buziladimi degan savol beryaptilar. Bunda bir 5-6 ta masala bor. Birinchisi, imom o'zi 3 oyat alhamdulillahdan keyin 3 oyat o'qigan bo'lsa, orqadan luqmani kutmasdan rukuga ketish kerak. Agar u keyingi oyat kelmay qolsa. 3 oyatdan ko'p o'qisa o'qiyveradi. Fazilat 3 oyat vojib. 3 oyatni o'qigandan keyin orqadan luqmani kutmaslik kerak. Endi farazan orqadan luqma berib qoldi bir kishi. Xohlasa oladi 3 oyatdan keyin, xohlasa olmaydi. Olmasa ham orqadagi odamning namozi buzilmaydi, olsa ham buzilmaydi. Bu to'g'risida zaif ba'zi gaplar bor, ba'zi ulamolar aytadi, buziladi orqadagi odamni. Agar uni luqmasini imom olsa, imom namozi buziladi, chunki 3 oyatdan keyin lozim emas narsani qabul qilgan bo'ladi deydi. Lekin umumiy gap namozi buzilmaydi. Ikkalasidan ham buzilmaydi. Endi yana bitta masala, imom agar namozda qiroat buziladigan darajada qiroat o'qib qo'ysa. Masalan, jannat vasfini qilib ular cehennemiler degan oyatni o'qilardi. Oyat buzildi. Namoz asli buziladi. Shunda o'tib ketsa buziladi. O'shani to'g'irlab orqadagi luqma bersa, ana o'sha paytda luqmani olmasa namoz buziladi. Chunki namozni zotan qiroatni xato qilib qo'ydi-da. Tushunarlimi? Hammaniki buziladi agar u o'sha namoz buziladigan darajadagi qiroatni luqmasini olmagan bo'lsa. Tushunarlimi? Yandı mı sağ ol? Sağ ol. Aleyküm selam. Biz gece günü bir kardeşin karşıydı, peygamberi doğruydu. Bir Türkiye kardeşimizin sınırdaşı Uğur'u sıkan barakaycıydı. Şunu adresi Uğur baktı. Uğur'u yedi. Bir mescidke Barış Ali yüvedigen derseni bir maddi hikaye çıkardı. Şuna kabul ettik ki şu mahallesindeki imam bir mesela böyle bir eşiği, şu kardeşine gitti, katta eşiği büzüp, şu an götürüp, şu meyti yürüttü. Endi siz o'rus deganda agar millat o'laroq aytayotgan bo'lsangiz, o'ruslarni ham musulmonlari ko'p. Agar u musulmon bo'lsa, uni yuviladi, kafallanadi, ko'miladi, millatdan qat'iy nazar. Rus bo'ladimi, chulchut bo'ladimi, boshqa millat u qavmiyat ma'nosida anaqani bildirmaydi. Bizda endi ruslar musulmonchilikka qarshi tazyiq o'tkizgan, bosqin qilgan, dinimizga tazyiq qilgan, masjidlarimizni omborxona qilib dinimizga hujum qilganiga rus desa kofir tushuniladi o'qigan bo'lib qolganda unaqa emas. Ruslardan ham qancha musulmonlar bor. Endi o'sha rus deganda agar siz kofirni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, kofirni yuvish, kafallash, ko'mish biz musulmonlarning ishimiz emas. Ular o'zi qiladi, o'zini urf odatlariga qiladi, o'zini qabristoniga qo'yadi. Endi farazan bir musulmonlarning ichida bir shunaqangi zimmiy boshqa dindagi odam o'tib qoldi, hech kim yumayapti, hech kim ko'mmayapti uni. Musulmonlar olib borib ko'mib qo'yishligi bo'laveradi. Insoniylik jihatidan. Uni qanaqadir marosim qilish, janoza o'qish, yuvish, tarash, unaqa ishlari musulmondan g'oyri bo'lgan odamlarga lozim emas, chunki ularga farzand emas-da shunda ham. Ular musulmon bo'lmagan odamga unaqa holat yo'q. Oboriladi, kavlanadi, ko'mib kelinaveradi. Ko'milmay qolsa Payg'ambar alayhi salatu vasallam hech qachon hech bitta joyda inson jasadini ko'milmay qolishligini tarafdori bo'lmaganlar. Har doim ko'mishlikka harakat qilganlar. O'sha Badr g'azotida Badrda halok bo'lgan mushriklar, musulmonlarga qarshi jangda o'lgan mushriklarni hammasini olib kelib bir chuqurga, eski quduqqa tashattirib ko'mdirganlar. Bu quduqni tepasidan turib aytganlar. Oy falonchi, oy pistonchi, men va'da qilgan narsani topdilaringmi haqligini deb. Shunda sahobalar so'rashgan, "Yo Allohning rasuli, bular eshitadimi?" deganda, "Sizlardan yaxshi eshitadi" deganlar.
o'sha o'liklar eshitadimi, eshitmaydimi degan masalada buni dalil qilib keltirishadi. Bunda biz hozir yana oladigan narsamiz o'lgan odamlarni mushrik bo'lsa ham, kofir bo'lsa ham ko'mish insoniy burch. Musulmon odamni yuvish, kafallash, janozani o'qib dafn qilish, orqasidan duo qilish musulmonchilik burchi. Farqlar shunaqa darajada farq qiladi. Tushunarlimi? Yana nima savol bor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kafolatga odam chaqirishni eshitib qoladimi? Iloji bo'lsa bomba odam chaqirish kerak. Kafolat hayvonlarga degan yo'q. O'zi chaqaloqlarga azon aytish masalasi fazilat ma'nosida bor. Vojib emas, qilmasa gunohkor bo'ladigan masala emas, lekin qilsa yaxshi. Nimaga desa, dalillari juda kuchli emas. Payg'ambar alayhisolatu vasallam azon aytib o'ng tomoniga, chap tomoniga takbir aytganlari masalasidagi rivoyat o'ta zaif, hujjat qoyim bo'lmaydi u darajada zaif hadislardan. Lekin fazilat ma'nosida bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallam har bir go'dakni o'zini jini bo'ladi. Jin degani ummus sibyon. Shaytonlarning bir toifasi bor, oti ummus sibyon. Go'daklarni onasi degan. Faqat go'daklarga hujum qiladi. Azon aytilsa, takbir aytilsa shu ummus sibyon ko'tariladi insondan, boladan degan, uni nasibasi qochadi degan rivoyat bor. O'shanga ko'ra aytiladi. Endi qaysi azon aytiladi? Odatdagi azon aytilaveradi. Bomdodtikini aytsa ham aytaversin. Bomdodtikida Hazrati Bilal radhiyallohu anhu qo'shganlar uni. Bomdodtikka assalatu xayrun minan naumni Bilal o'zlaridan qo'shganlar azonga. Shunda payg'ambar alayhissalom uni tasdiqlaganlar. Sadaqta va bararta va bil haqqina taqta deganlar. To'g'ri aytding, go'zal so'z gapirding, haqiqiy kalimani nutq qilding deganlar. Ha, namoz uyqudan afzal. Shi'alarda amaldan afzal deydi. As-salatu khayrun min amal deydi ular. Boshqa ishlardan ko'ra namoz afzal, namoz vaqtida deydi. Bu biroz ijtihodiy masala, o'shaning uchun azon aytayotgan odam bolaga farqi yo'q, uni ham aytaversin. Ya'ni bomdodda azonini aytaversin, qolganini aytsin, bo'laveradi. Juda katta farqi yo'q. Nalim. Yana nima savol bor? Xo'p, va alaykum assalom yo'q, unaqa narsa yo'q. Agar oldin kesilgan oyog'ini keyin o'sha egasi vafot topsa, o'sha oyog'ini topib olib kelib bunga qo'shib ko'mish kerak bo'lsa, unda hamma a'zoni topib ko'mish kerak bo'ladi. Qancha tirnoq olganmiz? Erkaklar hammamiz sunnat qilinganmiz, hammasini topib kelish kerak bo'ladi. Bu bo'lmaydi-ki. Iloji yo'q uni. Yo, inson jasadi o'zidan ajrab chiqsa, eng afzali kumush. Oyog'ini ba'zilar olib qo'yadi. U oldin shuna bo'lardi-yu, takchasiga bekitib qo'yardi ekan. Keyin o'lsa, birga ko'madi. Nimaga desa, uni ko'msa, uni tortamish. Ko'mmasa ham tortadi. To'g'rimi? Uni topib qo'shib ko'mish yo'q. Masalan, tirnoqni olgan zahotingiz haftada bir marta tirnoq olamiz. To'g'rimi? Soch olamiz. Soqol tekislaymiz. Insondan har turli a'zolar ajrab chiqib turadi. Bularning hammasining eng afzali nima? Ko'mish. Ko'milaveradi, eng pokiza joyga ko'miladi, zarari yo'q. Lekin qayta tirilish bo'lganda hamma a'zo qayerda ko'milgan bo'lsa, topib o'zini jasadini topadi. Topadi. Alloh subhanahu va taolo buni qodir zot. Ibrohim alayhissalotu vasallam ey Robbim o'liklarni qanday tiriltirasan deb so'ragan. Ibrohim alayhissalom. Qur'oni Karimda buni anaqasi bor, oyat bor. Kayfa tuhyil mauta? O'liklarni qanday tiriltirasan yo Robbim deganda afala tu'min degan Alloh taolo. Iymon keltirmaganmisiz? O'likni qayta tiriltirishmiga ishonmayapsizmi?
Ya ishonaman degan. Valakin yatma inna qalbi degan. Meni qalbim xotirjam bo'lishlik uchun ko'zim bilan ko'ray degan. Unda Alloh subhanahu va taolo 4 ta qushni boshini olishlikni buyuradi. 4 ta qush. Misol uchun deylik, g'os, xo'roz, misol uchun endi tovuq, laylak. Bularni hammasini boshini oldirtiradi. Patlarını yuldurtiradi, jasadlarini parçalaydi-da hammasini aralashtirib bir o'sha tog'ni bir burchagiga qo'ydirtiradi. To'rtta kallani ushlab olib, endi chaqiring deydi. Chaqirsa, o'sha aralashib yotgan parça, ya'ni lahm go'sht, pat, hamma narsani ichidan tovuqni go'shti ajrab chiqib, to'g'ri tovuqni kallasiga kelib yopishadi. Unisi unga, unisi bunga. Boshqasiga kallasiga olib borsa, unga qochadi. Bu kallaga deydi. Alloh taolo mana shunday qilib tiriltiramiz insonni deydi. Inson jasadi yonib ketishi mumkin. Inson jasadi qiymalanib ketishi mumkin. Ba'zi joylarda o'sha bizdan mana mashi bizni Oltoy o'lkalarida hozir ajdodlarimizning ba'zi urf-odatlari qolib ketgan. O'sha Oltoy o'lkalarida musulmon bo'lmasdan eski bizni ajdodlarimiz hali islom kelmasdan amal qilgan din hozir ham bor. Ular o'sha dinida o'liklarni quzg'unlarga yedirgan. O'ligini olib chiqadi, jasadlarini, terilarini shilib oladi, go'shtlarini ajratib qo'yadi, quzg'unlar kelib yeydi. Keyin suyaklarini maydalab yondiradi, kulga aylantiradi, kulini keyin egasiga beradi, egasi xumga solib uyiga taxchaga qo'yib qo'yadi. Bu kishi otam, bu kishi onam deb o'tiradi. Kulga qarab. Bu qora tanli ya'ni qoracha xalq uchun. Oq suyaklar boshqacha qiladi. Nimaga oq suyak degan? Oq suyakning ma'nosi shu. Oq suyak jasadni bir qozonga salib qaynatgan ular. Qaynash oqibatida suyak bilan go'sht ajrab chiqqan. Suyakni olib borib quzg'unlarga bergan, suyak oppoq bo'lganligi uchun uni olib solib ko'zaga solib olib qo'ygan. Oq suyak bo'lgan. Shundan qolib ketgan gaplar. Lekin İslam, insan zotini mukarram ekanligini e'lon qildi. Walaqad karramna bani Adam. Alloh taolo Qur'onda aytadi o'zi. Va tahqiq inson bolasini, inson avlodini mukarram qildik. Mukarram degani aziz degani. Yer yuzida ko'zimiz tushgan, eshitgan, hozirgi kunda informatsiya kengayib ham ketdi. Butun dunyo bitta mahallaga o'xshab qoldi. O o'rmonning chetlarida, okeanning tubida, dunyoning qaysi burchagida yaratilgan mahluqotlarning ichida eng mukarrami inson. Eng mukarrami biz. Qolgan mahluqotlarda ovqatni pishirib yeyish degan tushuncha yo'q. To'g'rimi? Tozalab yeyish yo'q-da. Bir bo'ri bir qushni yesa, axlat paxlati bilan yeb yuboradi. Mukarram emas-ku, biz mukarrammiz. Tozalaymiz uni, patini olamiz, terisini shilamiz, go'shini maydalaymiz, sonini alohida qilamiz, gurudinkasini alohida qilamiz, xohlagan ovqatimizni qilib yeymiz. Bu mukarramlikdan. Va inson o'shaning uchun o'lganda ham mukarram holda qolish kerak. Inson jasadidan o'lgan zahoti qaysidir a'zo uzilib tushsa, uni o'sha inson bilan ko'miladi. O'shanga uni soqoli olinmaydi, hech narsa tegilmaydi, tirnog'i olinmaydi. Nasroniylikda o'lgan odamni yuvib tarab, soqollarini olib, tirnoqlarini olib, xullas kostyum shim kiydirib, galstuk bilan ko'mishadi. Ofisga ketayotgandek. Unaqa emas, bizda mukarram holda e'tibor qilinadi. Insonni karomati turish kerak. Inson hurmatga loyiq tirikligida ham vafot etganda bütün musulmonlarning zimmasida vojib bo'ladi. Farz kifoya hisoblanadi. Bir jamoat o'shaning janozasini o'qib dafn qilib ko'mmasa bütün musulmon gunohkor bo'ladi. Bir jamoat qatnashib qo'ysa qolganlardan soqit bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p. Yana nima savol? Hop. Ozmo'g'in narsa o'zbek tilida o'qildi.
ortadaki ikinci rakette gelip oturup tahiyyatı okumasına durup gittim var. Şimdiki üçüncü rakette dua-i kulte okumasına yani ruku getip kaldım. Hı. Şimdi ruku getken de isim üçlü gün oturup şu secdesi okudum. Vacip amellerden bitti namazda böyle ikide, üçte, tötte, beşte terk kılınsa yiyen bitti sadece sahur bilen. Bütün bu kalavaradı. Namazda bitti vacipke bitti sadece sahur, ikideki ikide sadece sahur degen arası yok. İkide, üçte adaşken bulsayım, neşte adaş bitken bulsayım, farz terk kılınmegen bulsa bitti sadece sahur bilen namaz, namaz bol olur, tügel bol olur. Savol tugab qoldimi? Tasavvuf ilmi. Tasavvuf İslomning 3dan 1 hisoblanadi. Tasavvuf o'zi ruhiy tarbiya, axloqiy insonning vijdonini tarbiya qiladigan fan. Ruhiy tarbiya İslomning 3dan 1, dinimizning 3dan 1 hisoblanadi. Dinimiz nimadan iborat? Dinimiz shariatdan iborat. Aqidadan iborat va ruhiy tarbiyadan iborat. Inson shariatni bilsa-yu, aqidani o'rganmasa, inson aqidani bilsa-yu, shariatni o'rganmasa, inson aqidani bilsa-yu, shariatni o'rgansa-yu, ruhiy tarbiyasi sog'lom bo'lmasa, undan samarali inson chiqmaydi. Chunki insonda ruhiy tarbiyasi, vijdoniy mas'uliyati uni haromdan to'xtatib, halolga targ'ib qilib turmasa ichki tuyg'usi, ruhiyati. Tashqaridan gapirgani foydasi yo'q. Ba'zi odam bor shariatni o'qiydi, o'rganadi, shariatni biladi. Shariatdan xabari bor. Lekin o'zini oddiy bitta oilaviy hayotdagi, oilaviy munosabatida haromdan qo'rqmaydi. Parhez qilmaydi. Ko'p shikoyatlar tushadi-da, juda ham ko'p shikoyatlar tushadi. Ruhiy tarbiya bo'lmaganligi uchun gapni qabul qilmaydi. Masalan, bir oilada er bilan ayolning munosabatlari nimadan iborat? Shariat ko'rsatgan ko'rsatmadan iborat. Qur'oni Karim oyatlar nozil qildi. Erkak nima qilish kerak? Ayol nima qilish kerak? Erkakning qancha huquqi bor? Ayolning qancha huquqi bor? Erkakda qancha mas'uliyat bor? Ayolda qancha mas'uliyat bor? Erkak ayoldan rahbar o'rnida ayol erkakka itoat o'rnida. Qur'onda buncha narsani zikr qilishdan maqsad nima desa, busiz oila bo'lmaydi. Endi o'sha ma'lumotlarni bilish boshqa, unga amal qilish umuman boshqa. Amal qilish qo'rqish, Alloh meni ko'rib turibdi, axir bu qilayotgan ishim Alloh nazdida jinoyat-ku deb qo'rqish uchun insonda vijdon tarbiyasi kerak. Qur'onni yodlashi, hadisni o'rganishi unga ya'ni kifoya emas. Biladi hadislarni, men bilaman deydi. Men deydi, dupmasman, aqlim joyida deydi. Ha, bo'pti, aqling joyida. Nimaga eringga itoat qilmayapsan desangiz, erim o'zi yaxshi emas deydi. Erim yaxshi emas degan xotin xiyonatdan nasibasi bor xotin. Chunki oilada 100% jannati oila yo'q-da. To'g'rimi? Kamchiliklar bo'ladi, ba'zan qiyinchiliklar bo'ladi, ba'zan yengilchiliklar bo'ladi, kelishmovchiliklar bo'ladi. Qur'oni Karim ayollarga nima degan? Vaqarna fi buyutikunna va la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula degan. Uyinglarni lozim tutinglar. Vaqarna fil buyu fi buyutikunna degani uyda o'tiringlar degan. Hadis shariflarda payg'ambar alayhi salatu vasallam oldilariga bir ayol kelib so'ragan. Ruhiy tarbiyaga aloqadorligi uchun aytayapman-da. Bo'ldi bu muammo borligi uchun bahonada buni ham aytib qo'yay. Ko'pchilik so'rayotgani bor. Hammamizning boshimizda ham bor bu. Ayollar eshitish kerak buni. Erkaklarning ham o'zini mas'uliyati bor. Ular ham eshitish kerak. Bir ayol kelib payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga: "Yo Allohning rasuli, men turmushga chiqqanim yaxshimi yo chiqmaganim yaxshimi?" deb so'ragan. "Turmushga chiqaymi, yo'qmi? Chiq desang chiqaman" degan. "Turmushga chiqsang, u turmushga chiqqaningdan keyin amal qilishing kerak bo'lgan narsalar bor. O'shanga amal qila olasanmi?" deganlar. "Nimaga amal qilishim kerak?" degan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam: "Eringga itoat qilasan. Uyingni lozim tutasan.
uyingdan eringni ruxsatsiz bir qadam ko'chaga chiqsang, Allohning la'nati bo'ladi senga. Eringga gap qaytarsang, tilingdan jahannamda osilasan. Eringni omonatiga xiyonat qilsang, qiyomatda falon azob bor senga. Ering yoqtirmagan odamni uning ruxsatsiz uyinga kirgizsang falon. Piston gapirdilar ancha narsani. Ko'chaga agar eringni ruxsatsiz chiqib ketsang, to qaytib kelguningga qadar Allohning la'natida bo'lasan. Agar kechqurun to'shakka chaqirganda yo'q deydigan bo'lsang, ertalabgacha Allohning la'nati bo'ladi. Deganda ayol aytdiki, "Yo Allohning rasuli unda turmushga chiqmay qo'ya qolay" dedi. Katta ishda endi, go'yo ko'rinishidan. Asli ayolga qiyin ish emas bu. Ayoldan boshqa narsa so'ray olmayapti o'zi zotan. Lekin dedilar, "Turmushga chiqsang, uni ajrlarini ham aytib beraymi?" dedilar. "Ayting Allohning rasuli." Payg'ambar alayhis solom aytdilar, "Allohga iymon keltirsang, unga hech narsani shirik keltirmasang, eringga itoat qilsang, eringni ko'nglini olsang, ering norozi bo'ladigan odamlarga eshigingni ochmasang, uni omonatini himoya qilsang, Ramazon oyida roza tutsang, imkon bo'lsa zakot bersang, imkon bo'lsa haj qilsang, jannatni 8 ta eshigini xohlagandan kirasan" deganlar. Bu tomoni ham bor-da. Unda turmushga chiqaman degan. Sahobalar, sahobiyi ayollar agar bir kun umrim qoldi, ertaga o'laman desa ham benikoh ketishdan xijolat qilaman degan. Nikohlanib olishim kerak degan. Bir kun qolsa ham. Ayolni erdagi, mana oddiy men bir hayotdan misol keltiribman. Ayolni erning itoatidagi mas'uliyati shu darajada ya'ni ogohlantirilganki, usiz oila bo'lmaydi. Ayol bo'ysunib yashash kerak-da eriga. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddalallohu ba'dhum 'ala ba'd dedi. Alloh subhanahu va taolo rijollarni, erkaklarni, ayollarni ustidan rahbar qilib qo'ydi, rahbar. Endi har qanday firmaga, ishxonaga boring. Mana siz hozir oddiy bitta go'rkovsiz. Siz qo'lingizda go'rkov, go'r qazisangiz, yoningizda sizni yordamchingiz. Sizga xalaqit qilib, sizga buyruq qilaversa, go'r bosib qoladi u. To'g'rimi? Siz uni yo'nalishni ko'rsatish kerak, sizga yordam berish kerak u. U ham xohlagan joydan teshaversa bo'lmaydi-ku. Oila butun boshli bir jamiyatni nimasi bu? Yacheykasi. Bir bo'lagi. Shu oilani mustahkam qilinsa, butun jamiyat mustahkam bo'ladi-da. Uni ruhiy tarbiya bilan qilinadi. Oddiy shariatni gapini gapirish bo'lmaydi. Ba'zi ayollar bor, o'zi jinoyatchi. Erini bir tinga olmaydi. Erini haqlarini, huquqlarini boshqa joylarda sotib yuradi, xiyonat qilib. Uni ayblarini tashqariga tashiydi. Eridan besoroq chiqib ketadi uydan. Eridan so'rab o'tirmaydi. Eri safarda bildirmasdan chiqadi-da, ketib oladi safarga. Erkesi eshigini ochsa uyda hech kim yo'q. Odamlar xiyonat desa faqat boshqa erkak bilan ayolning munosabatini aytadi. Yo'q, bu ham xiyonat, bu ham. Siz bir oilangizga, ayolingizga bir uyni topshirib, sizning nomusingiz u. Sizning hamiyatingiz, o'sha hamiyat nomusingizni unga topshirib, kalit qo'liga borib ketgan safarga. Qaytib kelsangiz uyda hech kim yo'q. Bu nima bu? Muttafaqun alay. Ulamolarning hammasi, ya'ni islom ulamolarini aytayapman men. Hanafiylar, Shofiylar, Malikiylar, Hanbaliylar, Zohiriylardan tashqari hatto Shiyalar ham İslam tarixida mana shu ishni ayolga nisbatan harom ekanligini ittifoq qilgan. Endi shu ishni qilgan ayol erini ayblab yuribdi hozir. Ya'ni erim deydi, o'zi qattiq qo'l, menga qattiq gapirdi-da, o'shanga chiqib ketdim deydi. Qanaqasiga harom ishni qilib, qanaqasiga yana erini ayblaydi? Erini iznisiz qadam qo'yib bo'lmaydi. Buni tushuntirishlik uchun insonda ruhiy tarbiya kerak. Ruhiy tarbiya keyin bir kunda paydo bo'lib qolmaydi. Ba'zi xonadonlar bor, qizni qaynana boshqaradi, onasi boshqaradi. Eringni undoq qil, mundoq qil. Ko'p ayollar erini bo'ysundirib olish xohlaydi. Yalintirish xohlaydi. Sizlarga gapirib qo'yay, yoxshilar. Hech qachon xotiningizga yalinmang, hech qachon. Bo'yningizni sindirib qo'ymang. Xotinga yalingan erkak erkak bo'lmaydi. Xotinga chiroyli muomala qilasiz, go'zal muomala qilasiz, mehr ko'rsatasiz, muhabbat qilasiz, yalinsangiz sinasiz. Ayollarni eng
yomon axloqlisi erini o'ziga bo'ysundirmoqchi bo'lgani, yalintirmoqchi bo'lgani. Shuning uchun Rasululloh aytganlar, kechqurun to'shakka chaqirsa yo'q desa Allohning la'nati bo'ladi deganlar. Nimaga? Erni yalintirmoqchida u. Tushundingizmi? Yalinmang hech qachon. Keyin o'zi odatda ayollar, men endi ayol masalasiga o'tib ketdim, ruhiy tarbiyani ichida ayollar o'sha sal jiddiyroq erkakni yaxshi ko'radi aslida. Haqiqiy ayol tabiati qolgan bo'lsa, lekin erkak shodalashib ketgan bo'lsa, ayolning ahvoli og'ir. Ahvoli og'ir. Bir xonadonda shunaqa bo'pti. Yaqinda bir o'rtog'im aytdi. Kelinni akasi kelgan uyga. Chiqib akasiga yig'lab bergan, undog'ida mundog'ida. Aka shart olganda olib turib ketib olgan. Turkiyaga olib ketib olgan. Er bexabar. Aka ham jinoyatga teppa teng sherik. Chunki hozir nima bor? Telefon bor. Bir og'iz telefon qilib so'rasa bo'ladi. Pochcha desa bo'ladi. Singlim yig'layapti, singlim undoq bo'layapti, ketaman deyapti. Nima deysiz desa bo'ladi. Endi u yoqqa Turkiyaga borib olgandan keyin telefon qilib turib, sizda ayb ekan, mana singlimni xorlab qo'yibsiz, qattiq gapiribsiz. Hey, seni nima ishing bor? To'g'rimi? Qizni bergandan keyin nima ishi bor uni? Oilaga aralashgan odam kim desa ahmoq deydi. Ahmoq odam aralashadi. Ertaga u qiz bilan ani kuyov bir-birini yaxshi ko'radi. Ular yaxshi bo'lib ketadi-da, ani odam qip-qizil bo'lib qoladi o'rtada. Ahmoq odam aralashadi. Jinoyatga teppa-teng sherik. Endi shuni jinoyat ekanligini e'tirof qilishlik uchun insonda kibr bo'lmaslik kerak. Ular jinoyatni qildi. Bir oilani, xonadonni nomusini, bir xonadonni hamiyatini, omonatini o'g'irlab olib ketyapti. Bir ma'noda o'g'irlab olib ketyapti. Agar shar'iy ma'noda bo'lsa jazolanadi ular. Endi ana bu qiz yosh borib olib onasiga ikkita yig'lab bergan bo'lsa, meni kuyovim urdi ekan deb, ona ham aqli xushi joyida bo'lsa, kelinni bor uyga deyish kerak-da. To'g'rimi? Kattalar uni tarbiya qilish kerak, ruhiy tarbiya shotda kerak bo'ladi. Ruhiy tarbiya islomning 3dan 1i. Usiz bo'lmaydi, hech qachon bo'lmaydi. Ruhiy tarbiya insonlarni o'zidan fazilatli bo'lgan insonni tan olishni o'rgatadi. Chunki hamma odam teppa-teng emas. Ba'zi odamning fazilati bor haqiqatda. Usta u. Ustaga aql o'rgatib bo'lmaydi. Uy qurdiryapsizmi? Bo'ldi, ustaga tashlab qo'yasiz. Aytasiz menga mana bu kerak, mana bu kerak, mana bu kerak deysiz. Bu yog'ini usta qiladi. Ustaga ham aralashaversangiz, unga ham aralashaversangiz, o'rtada hech narsa qolmaydi. Ruhiy tarbiya buziladi. Har kim maqomini bilish kerak. O'tirgan o'rnini tushunish kerak. Odamlar. Voz kechilmaydigan inson yo'q. Voz kechilmaydigan inson yo'q. Men voz kechilmaydigan insonman degan ahmoq bor. Ahmoq odam shunaqada bo'ylaydi. Chegaradan chiqqandan keyin inson voz kechiladi. Chegaradan chiqqandan keyin, haddan oshilgandan keyin voz kechiladi. Buni yalintirish orqali o'sha insonni ruhiyatiga, vaziyatiga hujum qilish orqali amalga oshiraman degan odam xato qiladi. Xato qiladi. Oilani mustahkamlashlikka Qur'oni Karim nimani aytgan? Nushuzni gapirgan. Nushuz. Nushuz nima degani? Nushuz Kafaviy aytadi, itoatsizlik deydi. Itoatsizlik. Ayol eriga itoatsiz bo'lsa nushuz deyiladi shuni. Itoatsizlik nimada desa, ulamolar ta'rifida har xil aytgan. Bittasi to'shakda, o'sha kechqurun chaqirsa oldiga kelmasligi. Ikkinchisi erini ruxsatsiz ko'chaga chiqib ketish nushuz. Ruxsat bilan chiqsa chiqaversin. Uyga borib kelay, falon joyga chiqib kelay, mayli, uni mahramini tayinlab beradi, er o'zi xohlasa olib borib keladi. Bo'lmasa har juma kuni bir marta uyga borib kelishga haqqi bor. Faqat shuni ruxsat so'rab qo'yish kerak, bo'ldi. Shuni ruxsatini so'ramasa nushuz bo'ladi. Qur'oni Karim ayollarning nushuzini zikr qilib aytadiki, agar ayollarda nushuz holatini, o'sha itoatsizlik holatini ko'rsangiz, nima deydi? Ularga nasihat qiling deydi. Birinchi.
nasihat kor qilmasa vahjuruhunna deydi. Ulardan hijr qiling. Hujur degani bitta uyni o'zida to'shakni alohida qilib yotish. Agar u ham kor qilmasa vadribuhunna degan. Ularni uring degan. Urush Qur'onda umumiy keldi. Vadribuhunna daraba kalimasi urdi deganimiz. Ularni uring deyapti Qur'on, lekin urushni umumiy ma'nosini qaytlaydigan hadislar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam urush erkak ayolini g'ayri mubarrah urush kerak deydi. G'ayri mubarrah degani ko'kartirmaydigan, sindirmaydigan qilib urush kerak. Ko'karmaydigan joyga solish kerak. Desam shuni montaj qilib tarqatishdi. Ana Abror xotinlarni ur dedi deb. Ma ur deganim yo'q, ko'kartirmasdan urush kerak. Ya'ni ko'karmasa urush hisoblanmaydi, karkidonni ko'kartirmay urmaydi. Ko'kartirmaslik kerak degani urush urmaslik kerak degan o'zi aslida. Hadisga qarasangiz xotinni urib bo'lmaydi. Endi urush qanaqa bo'ladi? Bunda turtib qo'yishingiz mumkin. Sal sergak tortirib qo'yishingiz mumkin. Yuzga urmasin deganlar, yuzga urushdan qaytarganlar. Lekin mana shu oyatlarni ko'rsangiz, erkak ayolini tarbiya qilishligi uchun ko'p imkoniyatga ega, tashqaridan hech kim aralashishga haqqi yo'q. Nimaga meni singlimga qo'pol gapiryapsiz? Nimaga meni singlimga undoq qilyapsiz, mundoq qilyapsiz? Nima ishing bor? Kel yasha singling bilan bo'lmasa. Aqling joydami seni? Bu oila bu o'zini siyosati bor, qo'y, yashasin. Ha, yosh qiz, yosh kelin kelib sekin-sekin tarbiya topadi, to'g'rimi? O'sha oilaga to' o'rganib, ko'nikma hosil qilmaguncha, u ketsam onam kutib oladi, ketsam akam meni himoya qiladi desa yashaydimi? Tarbiya qilib bo'lmaydi uni keyin. Nasihat qilsangiz ters bo'lib turadi. Hujur qilsangiz ko'chaga chiqib ketib qoladimi yey? Uraman deb sal sergaklar torttirsangiz, darhol telefon qilib akasini, dadasini chaqiradi. Oila bo'ladimi bunda? O'sha dada, o'sha ona, o'sha aka, o'sha singiliga shunaqangi qilyotgan bo'lsa, ular ham shu jinoyatga sherik. Oilani buzishga harakat qilyapti. Shayton alayhilani juda ko'p jinoyatlarni, barcha jinoyatlarni onasi shayton. Har kuni ertalab turib, shayton taxtini o'rnatadi. Taxtini o'rnatib, butun dunyodagi shaytonlarni qilgan ishidan atchot oladi. Sen nima ish qilding deydi. Shayton bolalari kelib aytadi, men bunday ish qildim, palonchiga aroq ichirdim, pistonchiga zino qildirdim, undoq qildim, mundoq o't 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 deydi. Keyin bittasi keladi. Sen nima qilding desa, men deydi, bir oilani o'rtasiga taloq tushirdim, ajratib yubordim oilani deydi. Desa, "O, ajoyib ish qilsan, kel meni oldimga" deb taxtini oldiga shayton o'tkizadi haligini. Shaytonning eng katta orzulardan bittasi oilani buzish. Haligi yuqoridagi hodisada oilani buzishlikka harakat qilayotgan qaynana, qaynata, qaynog'alar shu jinoyatga sherik. Shayton uchun eng katta askar shular. Hadis sahih hadis bor. Buni men biroz mavzu kelgani uchun savolga munosib o'rin bo'lgan uchun gapiryapman-da, juda ko'p shikoyat bor-da. Ayniqsa oxirgi zamon ayollarida haligi feminizm degan narsa bor, feminizm. Ayol erkinligi, ayol huquqlari deb haddan oshib ketish. Ayolning erkinligi, huquqi ta'minlanadi islomda, lekin ularni isyonkor bo'lishligi oqlanmaydi de. Erkinlik boshqa, isyonkorlik boshqa. Isyonkorlik boshqa. Endi bizda unaqa bo'lmasa kerak-ku, men jonli efirda ko'pchilik ko'rib turgan uchun aytayapman. Menga ko'p shikoyatlar bor. O'zimiz boshimizdan o'tib guvohi bo'lib turgan narsalar bo'lgan uchun aytib ketyapman-da. Mana shularni hammasini muvozanatga keltirish uchun vijdon kerak, ruhiy tarbiya kerak. Agar vijdon bo'lmasa, qilgan jinoyatini ko'rmaydi. Erini biroz qattiq gapirgan gapini jinoyat deb bilyapti haligilar. Vaholanki erini safarda yurgan paytida uydan tashab ketib yorganmiz musofirchilikka. Qaysi erkak kishi buni ko'taradi? Qaysi erkakka loyiq shu? Tasavvur qiling, uyga kelsangiz xotin yo'q. Bir kundan keyin telefon qilyapti, "Men Turkiyada yuribman" deyapti. Bu xotin xotinmi shu? Buni qo'llab-quvvatlayotgan insonmi shular? Shu jinoyatni, shu jinoyat bu qilgan ishing desa, siz deydi, "Sen menga qo'pol muomala qildingiz-u, undoq qildingiz-u, ana shu uchun" deyapti. U uni uchun
Bir ayolni eri jihodga ketdi safarga. Ketgandan keyin haligi ayolni dadasi bemor bo'lib qoldi. Dadang bemor bo'lib qoldi dedi. Borib ko'rib kel dedi. Dada aytdiki, meni erim safarda dedi. Erim safardaligida bu erimni nomusi bu oila. Buni tashab chiqib keta olmayman men dedi. Alloh shifo bersin uyda o'tiraman dedi. Biroz muddatdan keyin kelib aytdiki, dadang juda og'ir deydi. Erimdan ruxsat olmaganman dedi. Yana biroz muddat o'tgandan keyin dadang o'ldi deb kelishdi. Deganda men erimdan ruxsat olmaganman, bora olmayman dedi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam jannat bashoratini berganlar shu ayolga. Erni roziligi uchun otasini bemorligiga borib, erni ruxsatsiz ketib olgani yo'q. Ruxsat so'radi, ruxsat so'rashga imkoniyati yo'q, uyda o'tirdi. Safarga kelsa, shart eshigini qulab chiqib ketib olsa-ya Turkiyaga. Qanaqa odam bo'lishi mumkin shu? Shu qilgan jinoyatini men haqman, to'g'riman deyapti. Ya'ni shariatni biladigan odamlar shular. Voy shariat bo'yicha 4 mazhabdan tashqari butun islom ummatida o shiyalargacha ham buni ruxsat bermagan hech kim. Bu jinoyat tavba qilinmaguncha qolgan gaplar hammasi ko'tarilmaydi. Bunga ruhiy tarbiya kerak. Haliga aytganimdek vijdon kerak, sof, sog'lom vijdon kerak. Sog'lom vijdon bo'lmaguncha inson qilgan xatosini ko'rmaydi. Ko'rmaydi. Ba'zi oilalarda o'zi ayol ustun bo'lib qolganda, bechora ba'zi erkaklarda gapirsa ham gap qabul qilmaganiga qo'y shuni deb tinch yashayman deb bo'lib qolgan. Qiz shunaqa tarbiya topib qoladi keyin. O'shani oldini olishimiz kerak. Buning uchun o'sha ruhiy tarbiyani kuchaytirishimiz kerak. Tasavvuf shariatda dinni islomning 3-dan 1. Jibril alayhissalotu vasallam kelib iymondan, islomdan, ihsondan savol berib, buni javobini olgandan keyin sadaqta deb, to'g'ri aytdingiz deb sahobalarga ta'limni berdilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam o'sha ihsonni, vijdoniy mas'uliyatni antabudallohu ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishing. Amal qilishda Alloh meni ko'rib turibdi desangiz, bir ayol Alloh meni ko'rib turibdi desa, eriga isyon qila olmaydimi? Qila olmaydi. Ana shu vijdon o'lganligi uchun isyon qiladi. Tasavvuf shu. Hamma narsani biladi, vijdon o'lgan. Tasavvuf bo'lmasa ketdi, hamma narsa quruq qup-quruq bo'lib qoladi. Umr oz. Qancha yashaymiz yana? 1000 yil yashaymizmi? Yo'q. 100 yil ham yashamaymiz endi bu yog'i. Ketdi. Umrimizni ancha qismi o'tib ketdi. Ozgina fursat qoldi. Lekin qanday javob beradi? Dunyoda javob bera olmaydigan ishlarni qiladi odamlar. Oxiratda qanaqa javob beradi? Uning uchun o'sha islomning 3-dan 1 bo'lgan vijdon tarbiyasi muhim. Biz o'sha tasavvufdan ba'zi odamlar tasavvufda yo'ldan adashgan odamlarni misol keltirib, mana tasavvufning ahvoli, tasavvuf undoq, tasavvuf mundoq, sufiylik kufr deb bid'at deb yotibdi. Aqidada adashganini ko'rsatib, aqidani men yomonlasam to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri bo'lmaydi. Aqidada ham adashgan odamlar bor. Shariatni, fiqhni bilmasdan bilib da'vo qilib adashganlar bor. Zohiriylar misol uchun. Ularni misol keltirib fiqhni tashashimiz kerakmi? Yo'q. Tasavvufda adashgan odamlarni misol keltirib tasavvufni qoralab bo'lmaydi. Tasavvuf o'ziga yarasha ilmiy asosga ega. Usiz bo'lmaydi. Men bitta oila misolini keltirdim. Boshqa millionta misol keltiraymi hozir? Oddiy tasavvuf yo'qligidan shu jinoyatlar. Oddiy tasavvuf oldi berdi. Ikkita odam sherik tijorat qiladi, ishlab chiqarish qiladi-da, vijdoniy mas'uliyatni his qilmaganligi uchun bir-birini orqasidan pichoqlaydi. Vijdon yo'qligidan, tasavvuf yo'qligidan. Naqd pulni ko'rganda do'st sotadi. Ko'ryapsizmi, to'g'ri? Hamma jabhani ko'ring, tasavvuf vijdon mas'uliyati bo'lmaganligi uchun o'sha jabhada inqiroz bor. Xo'p. Yana nima savol bor? Va alaykum assalom. Alaykum assalom rahmatullah. Joizmi? Joizmi? Ha.
qaynana agar vakillik ma'nosini o'tasa ruxsat bo'ladi. O'sha o'zi vali deyilgan. Bi izni valiha deyilgan. Vali vali degani egasi deganda o'sha qizi egasi kim? Masalan, qiz qizligida ota egasi bo'ladi. To'g'rimi? Turmushga chiqqandan keyin uni egasi eri bo'ladi. Qizdan turmushga chiqqandan keyin onasining roziligi, otasining roziligi va erining roziligi ro'baro kelib qolsa, erning roziligi so'raladi. Uni o'sha onasi ruxsat bersa, erini xabari bo'lsa, mayli men roziman desa, unda bo'laveradi. Lekin ruxsat bermasa, unda rozilikka o'tmaydi. Tugab qoldi shekilli ya savol. Ustoz, xo'p. Nafs bor odamda, nafsni poklash uchun o'ldirish haqida. O'sha nafs poklash shu ruhiy tarbiya dedik. Ruhiy tarbiya u endi ko'proq boshlang'ich ta'limotdan bo'ladi. Hammasida ham boshlang'ich ta'limot bor-ku. Masalan, fiqhda tahoratni farzlarini o'rganasiz. Aqidada ilk shahodat kalimasini, kalimatu tauhidni, kalimatu shahodatni, kalimatu raddi kufrlarni takrorlab aytib yurib o'rganganingiz singari tasavvufda ham zikr virdlari bilan boshlash kerak. Nafsni tarbiyalashda. Birinchi zikrlar. Har namozdan keyin 33 marta subhanalloh, alhamdulillah, allohu akbar. Bomdod namozidan keyin 100 marta la ilaha illalloh vahdahu la sharika la. Misol uchun vazifa qilib olasiz. Har tahorat qilganda 2 rakat namoz o'qiysiz. Vazifa qilib olasiz. Namoz, nafil namoz makruh bo'lmagan o'rinlarda. Vazifa qilib olasiz. Keyin Alloh meni ko'rib turibdi degan narsa ham bu zikr bu ham. Ha? Allohu akbar, subhanalloh bular ham zikr. Shularni qilib yurib hayotda tanlov bo'lib qoladi. Nafsingiz xohlayotgan narsa bor, shariat xohlayotgan narsa bor. O'shunaqa paytda har doim nafsga qarshi chiqiladi. Masalan, uxladingiz va xuftondan keyin bomdodga birinchi ko'zingiz ochilganda birinchi sizga xotibdan ovoz keladi, ya'ni ichingizdan. Rasa mazaqa uxlayapsanmi? Yot, uxla deydi. Lekin shariat nima deydi sizni? Tur, bomdodni o'qi deydi, to'g'rimi? Nafsga o'sha paytda teskari yurish kerak. Nafs xohlagan narsalarni qilavergan odam nafsning ishtiholari oqibatida jahannamning eshigidan chiqib qoladi. Nafs xohlagan narsalar jahannamga olib qo'yadi. Hamma jinoyatlarni ko'ring, nafsning xohishi tagida yotadi. Poraxo'rlik nafs, zino nafs, o'g'irlik nafs, kibr nafs, hammasida nafs bor. Katta ketish bor, birov haqqini yeb qo'yish bor, oson yo'ldan pul topish bor. Nafs, hammasi nafsniki. Nafsga qarshi yurishlar jannat nafs yomon ko'rgan narsalar bilan o'rab qo'yilgan. Nafsni xohlagan narsasiga xohlaganini bermasdan unga teskari yuraversangiz, borib jannatdan chiqib qolasiz. Bitta kichkina misol aytaman. Payg'ambar alayhissalotu vassalom chanqagan odamga suv ichishlikda nima deganlar? 3 marta bo'lib ichishlikni tavsiya qilganlar, to'g'rimi? Nafs nimani xohlaydi? Chanqagan paytingizda o'zingizni bir sinab ko'ring, bitta ko'targanda hammasini ichishingiz keladi. Ana shunda 3 marta bo'lib ichishlikka buyurganlar. Nimaga? Nafsni xohishiga teskari bo'ling. Bir marta ichganda to'xtating. Nafs bechara xansillab qolsin. Yana ozgina ichirib, yana to'xtating. Keyin ichib to'ying. Buni meditsina ham isbotlaydiki, eng foydalisi shu. Chunki qizib turgan badanga birdan sovuq suv uzluksiz kirsa, u mazani qochiradi. Uzib kirsa, orada bir nafas ololinsa, u shunaqa zararni bermas ekan. Shariatning asoslarini naqadar ilohiy ta'limot ekanligiga dalil bo'lar. Kichkina masala shu. Nafsga qarshi yura bilishni o'rganish kerak. Endi nafsga qarshi yurishlikdagi tarbiyalardan eng kuchligidan bittasi roza. To'g'rimi? Roza tutgan paytingizda o'shada payg'ambar alayhissalom eng afzal roza nima deganlar? Davud alayhissalomning rozasi. U kishi nima qilardi?
Bir gün tutardı, bir gün açardı. Nafsını terbiyeleş de karay. Bir gün nafsını tamakıdan uçlap, boğup uçlap durardı, ikinci gün koy varardı. Üçüncü gün yana boğadı, dörtüncü gün koy varardı. Kıpkırınca. Bir de kıyım mesele. Peygamber aleyhissalatu vesselam, umurlarını üçten birini roza tutuşlukla tavsiye ediyorlar. Davud aleyhisselam umurunu yarmıya roza tutuyorlar. Kança yaşasalar, bir gün tuttu, bir gün açıyorlar. Peygamber aleyhisselam düşenbe, peyşembe tutardılar. Her düşenbe, her peyşembe. Hesaplasayız, üçten biri de. Doğru mu? Hafta altı gün, hesaplasayız, üçten biri de doğru geledi. Bu yan yakışı. Bunu yan kısayız, kanı ağla. Roza tutuşlukta iş kop. Şimdi bizde rozada hazır tükün saçıyla bop gitti de. Kimi hanadanına kırsayız, roza rozaya muhşamaydı. İrtalap, ozu adam birbirde çay bilen toyadı. Nam bilen toyadı. Roza payette de bir pak rakatı yiyildi. Kunduzu bilen okulanadı. İptarda ekin yana aç kaldım deyip iki pak rakatı tıkıladı yani. Roza mı şu? Rozanın roza buluşluğu için, insan nefsini terbiyeleştiği için adetteki günde nanıştığını kanda akılardayız. Bu şey nanışta bile roza tutuş gerek. Adetteki avukat bile, keçkinin tüngü avukat bile, mesela keçki ucun bile, bir kıl iptal kılış gerek. Uşanda nefs terbiye tabadı. Nefsini terbiyesi. Peygamber aleyhissalatu vesselam atraflardaki adamlar diğerli toyma gene, diğerli toyma gene. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan bir rivayet var. Abu Hurayra radıyallahu anhu açlıktan şu derecede aşkazanım açıp tıpırçılap kalardım deydiler. Körgen adam beni tutkana kesel bozsa kereği de böyleydi deyenler. Ben tutkanamaz mı deyenler? Aşkazanını açışkeneden şu elgi taşka barıp durup korullarını taşka basarkenler şu muzdara taşlargi basarkenler onun muzdaki açışı alarken Burkunu dediler, şu açlık kattık açman dediler. Yoksa Abu Bakır kep kaldı dediler. Abu Bakır'a kalab radıyallahu anhüge Kur'an'da açlarını toyduruş hakkında bir kıraat kibirin, ayetten okibirin dediler. Kur'an'da açlarını toyduruş hakkında ayetler vardı. Açlarını toydurgen toyduruşki tavsiye hakkında. Abu Bakır radıyallahu anhü ayette okup kete ortadılar, çünmettiler. Şunba da deydiler Abu Hurayra. Keyin Hazreti Umar o'tib qolgan. Hazreti Umar'ga ham ochlarini to'ydirish haqida bir Qur'ondan oyat o'qib beringsa, u kishi ham bir qiroatni qilib ketib yotibdilar. U ham tushunmadi, qorni to'qni qorni och bilan nima ishi bor deb. Keyin Abul Qosim keldi deydilar. Abul Qosim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Kelib meni holatimni ko'rib tushundilar. Ey Abu Hir dedilar, tur o'rningdan. Yurman bilan. Keyin bir joyga borib, bir sahobani uyga kirib, nimang bor yeganini desa, bir kosa sut bor ekan. Olib chiq. Sutni olib chiqdilar deydilar. Sutni ushlab olib, menga qarayaptilar deydilar. Shu sutni ichishimiz kerakmi? Ha, ichishimiz kerak. Bor ahli suffani chaqirib kel dedilar. O'zi qorni och bechoradi. Ahli suffa 200-300 ta odam bor. Ahli suffa bor payg'ambar alayhissalomning masjidlarining sal pastrog'ida Sal tepparaqı süpəgə oxşayan nərsə qıp qoyulungan Udda ailəsi yox, balası yox, çakası yox, hatını yox Fakat uşadda masjidke bir ihsan kelsə, hayriyə kelsə yeb Bu məsəl sabır qılıb ilim okuyduğun adamlar var Talibi ilimlər olar Uşaların çakırıp geldi yaptılar deydi Abu Hurayra içilərdə aytadılar ki Hadır çakırıp kesəm Qollardaki sütü məngə verib bularını suğar deydilər Ularını həməsini içirsən En ahırı içişim kereyim, ben süt etmeyi diyor diyebdiler. İçileri de, korunları aç. Kin, şimdi Resulullah'ın büyüdükleri. Barıp dedi, ahlı süfanı çakırıp geldim. Kin, ey Abu Hir, al sugar bulardım. Bir baştan başladım dediler. Bittesi gibi verdim, içti. İçip, kandı, toydu hatta. Süt kememe yaptı. İkincisi gibi verdim, o içti. Kandı, toydu. Toygunç içti, kayıtı verdi. Süt kemiği mi yaptı? Aylantırıp girip hemeni sukardım, hemen toydu. Süt kemiği mi yaptı? Peygamber aleyhisselam geldi. Peygamber aleyhisselatü vesselam bilen, Tursam,
Ha Abu Hurayra, endi ikkalamiz qoldik deganlar. Ha ikkalamiz qoldik. İç dediler. Şunda içtim deydi. İçip Resulullah'a uzattım. Yine iç dediler. Yine içip yine Resulullah'a uzattım. Yine iç dediler. Endi 3-chi marta ichganimda mende avukat kirib joylashadigan joy qolgani yo'q deydi. Şu derecede tuyup gittim. Tırnağlarımı uçuladı geçe süt bulup gittim benimce deydi. Keyin ya Allah'ın Resulü mende cevap almadı içki. Keyin Resulullah o sütü içtiler deydi. Ana şu derecede bugün sahabelerinin o işe ümmetke menfaati açlık üstü de bugün. Daim tokluk yakışmaz. Daim tok yürüyüşlük insanın kalbini katırdı. Kalp katsa aç adamlarının halatını tasavvur kılamaysız. İnsan özü yegan zarbanı başka adam tasavvur kılamaydı. Siz yegan zarbanı ornudan o şey yegende kim tasavvur kıladı? Açlık insanını başka açlarını düşünüşke imkan tuğduradı. Şunun için aç buluş yakşı. Aynısı boydağlar. Boydağlar aç yürüyüşlüğü de zinadan tiyiliş var, hayal başka kaçıştan anaka var. Aşkazanda avukat bulsa, miyeni, faaliyetini, katta kısmı uşa aşkazandaki avukatını hazım kılışka sarflaydı. Yürek kan tamırları, yüreğinin kan eğlantırışlığı, yem uşa aşkazandaki reaksiyelere saflanadı. Uşanın için karnı tok adam mı uykusu geledi, şunun için. Miyeni kan yakışı var mı itti? Aç adamını uykusu gelmeydi zaten. Ne demek o miye işleydi. Onun için nefsini terbiyeleştikte açlık en zoru. Allah Teala nefsini yaratken de avalam eti veriyordum. Sahih rivayet var. Nefsini yaratıp sen kimsen? Ben kim ben? Degen. Degen de ben sen degen. Rabbim sen demegen. Keyin Allah Teala nefsini min yıl alavda yondurgen. Çıkarıp alıp durup ben kim ben dese sen ben degen. Min yıl soğukta azaplagen çıkarsa yana şu gapı yapırgen. Sen ben degen. Keyin min yıl aç kaldırgen. Bir sırabı doğrulengen çıkarıp alıp durup ben kim ben dese sen beni Rabbim sen degen. Ben aciz nefs ben degen. Açlık bilen terbiye kılmadı. Açlık bilen insan. Keyin açlığının iki kıl türü var. Bittesi mecburlikden açlığı var. Bir adamı kamap koyup avukat vermeseyiz kesel bulan. Lekin imkaniyeti bop durup özünü tutuşluk roza bu. Bu şifa bulan. Bunda niyet bilen yemeysiz de. İlişki imkaniyetiz var bu mesela. Bu şey takvanın hasılı kılanı. Allah Teala ya eyyühellezine amenu kutiba aleykumus siyam كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ degende, ey iman keltirgenler, sizlerge, sizlerden aldıngilerge farz kılıngenidik, roza farz kılındı, şayet takvadar bulsenler degen. Rozada takva var da, açlıkta insanın ruhi terbiyesi var. Nafsın terbiyesi, içi de köp narsalarından bittesi, açlık. Hop. Terbiyesi. Tükadı mı soğan? Allahümme salli ve sellim mübarek aleyh. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Allah'ın şu eşkiyen ilimlerimiz, menfaat verilsin, başımıza, evine, yerine, yatağımıza, kuvvetle vurup daima hareketimiz ziyade olsun. İbadetlerimiz özellikle olsun, imanlarımızı yakaladık bir gün. Dünya ahiretimizi abat, yeniliklerimizden tüm asayişte olsun. Varım Allah'a en bereket var bir gün. Hazretmenlerine hazretmenlerine aile günü şifa talep diyen varlar. Ve şifa yedirin. Mutlu olan işin olsun.
Mana boshlayotgan masjidimizni harakatlarda ham barchamiz barchamizga g'ayrat, himmat bergin. Sallallohu ta'ala va xayratihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmoin. Bi rahmatika ya Alloh. Rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum.